Ona, tarog'im qani? Bu bola boshida sochi yo'qligini bilmaydimi? Nima qilasan taroqda? Taroq taroq deb jonga tegding. E boshingda soching yo'q-ku. Ona, faqat soch tarashmaydik taroq bilan. Meni shuncha sochim bo'lib turib, haftada bir marta tarayman. E bu taqir kalla har soatda mo'ylovini taraydi. E mo'ylovingga bitishkir. Biram krasavchik bo'laman. A tez tez bu uchrashuvdan kech qolasan ey. Qizlardan ham battarsan ey, oynaga yopishib olganing qara. Kutadi-da. Bolam, mana shuni kiy. Nima bilasiz? Bu pari. Kiy bolam. Obbo, ona kiymayman. Hech qachon kiymayman. Unaqa emas. Uchrashuvga kiyib chiq, qizlar rozi bo'lsin, to'y o'tsin, ana undan keyin haqiqiy boshingni ko'rsatasan. Kiymayman. Men uchun bolam, mana katta hovlida yolg'iz o'zim qiynalib ketdim. Qo'limdan ishimni olarmidi? Xo'p de bolam, xo'p de. Bering. U Hamdam Sobirov o'zi bo'lding bolam. Ona, hech qachon yolg'on bilan hayotimni boshlamoqchi emasman. Sevsa, borimcha sevsin. Oling parangizni. Boringni sevib bo'lmaydi bolam. Ilohi omin. Shuni boshiga qizni ko'zi tushganidan yuragiga olov solgin. Kechalari bilan Shuhratjon, Shuhratjon deb chiqsin iloyim. Rozi bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Shu dovdir bu safar ham o'xshatanmaydi-da. O'zim bor